Bizga issiq bo'lishi uchun qalin devorlar bilan uy quramiz. Kuchimiz va sog'lig'imizni sarflaymiz. Lekin qancha harakat qilsak ham baribir sovuq kuchli. Issiqdan saqlanish uchun barcha usullarni qo'llamoqdamiz. Quvvatimiz va resurslarimizni sarflaymiz. Ammo barchasi bekor. Issiqlikni saqlovchi Pinaplex mahsulotlari sovuq mavsumida issiqlikni saqlaydi. Jaziramada esa salqinlikni saqlab qoladi. Pinaplex. Yilning istalgan vaqtida qulaylik.